Bo'g'ozlarda qaranglar, udorlardan kelib qoldi-yu. Soni 6 dona mana. Yirik, o'ta yirik sovliqlar mana. Narxi arzon bo'ladi. Lakni bosib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Mana o'ta yiriklarida mana obunachilar. Kashtanlarga ham alohida e'tibor berib qo'yasizlar, o'ta boshqacha narsa. Qo'ylar stoykalari o'ta kuchli lekin. Bo'ylari ham 85 plus 85 plus minus chiqaveradi. Xotirjam. Mana obunachilar like bosib kommentariy yozib qo'yasizlar. Kanalimiz yangi. Bundan juda ko'p kelgan. So'rasalaring telefon qilsalaring bo'lib-bo'lib video qilib beraveramiz. Nechta kerak bo'lsa bor. Narxi ham arzon bo'ladi. Hammasi bo'g'oz, xudo xolasa 6 million 200 ming so'mdan bo'lsa olib borib beramiz Toshkentgacha. Undan u yog'iga kelishamiz. Soni 7 ta mana. Bular o'ta yirik qo'ylar, xudo xolasa Qirg'iz Bishkek qo'ylar mana. Mana hammasi kachok, xudo xolasa. Bo'g'ozlarda qaranglar, udorlardan kelib qoldi-yu. Soni 6 dona mana. Yirik, o'ta yirik sovliqlar mana. Narxi arzon bo'ladi. Lakni bosib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Mana o'ta yiriklarida mana obunachilar. Kashtanlarga ham alohida e'tibor berib qo'yasizlar, o'ta boshqacha narsa. Qo'ylar stoykalari o'ta kuchli lekin. Bo'ylari ham 85 plus 85 plus minus chiqaveradi. Xotirjam. Mana obunachilar like bosib kommentariy yozib qo'yasizlar. Kanalimiz yangi. Bundan juda ko'p kelgan. So'rasalaring telefon qilsalaring bo'lib-bo'lib video qilib beraveramiz. Nechta kerak bo'lsa bor. Narxi ham arzon bo'ladi. Hammasi bo'g'oz, xudo xolasa 6 million 200 ming so'mdan bo'lsa olib borib beramiz Toshkentgacha. Undan u yog'iga kelishamiz. Soni 7 ta mana. Bular o'ta yirik qo'ylar, xudo xolasa Qirg'iz Bishkek qo'ylar mana. Mana hammasi kachok, xudo xolasa.